Assalomu alaykum aziz Bahromjon Qodirov rasmiy kanalining shaddiy obunachilari. Bugun mana 3 bosh xunajin, 2 bosh xunajin va 1 bosh sigirimiz bor. O'ta go'zal, o'ta loqatli bir chiroyli narsamiz bor. Bo'ylari Quva tuman, Farg'ona viloyati Quva tumani Quvanbashi sentrida joylashgan. Bahromjon akani xonadonlaridamiz. O'zimizni sigir mana. Go'zal narsa. O'ta go'zal. Agar kishi bo'lganda ham yo'g'ini nima qilib bergan bo'lardim. Bo'yi 120 atrofida, 20 dan baland. 25, 20 baland. Bu 20 beraman. Bu 120. Kuratishi bir kurak. O'ta bir kurak. 6-7 ta sut beradi. Hozir sog'dirib oldim. Qoldi. Suvda turgan qisir molimiz. Bugun buqa talab qolishi kelini bilman. Qolganlar odam mazza qilib boqadi. Bu sog'dirma, sog'diradi. Shuvig'i bor. Silab-silab sog'asizlar buni. Mana mol bilan endi bola qilib sotsa ham bo'ladi. Mana bo'ziydi. Emadi bu bo'zik. Hozir men uncha sog'mayman, emdiraman ko'p. Shu bo'zikka emdiraman. Narxi agar butun O'zbekiston bo'ylab bo'lsa 18 million kam bor. Yakkasiga bir kurak narsa. Agar shu uyini olib ketaman desa 16 million kami bor. So'raverasizlar. Agar bular yoqadigan bo'lsa, mana bittasi marmelad sort, bittasi sementali gibrid. Marmelad sortimiz ham juda sementali gibrid qichashgan. Mana hammasini bir boshdan ko'rsatsam mazza qiladi ko'rgan odam. Mana turishini qarang. Ikkoviga jamini aytaymi? 18. Jupi 40 millionga 3 ta. Hammasi общий 40 millionga 3 ta. Mana semental 40 millionga 3 ta jupi. Sog' salomat bo'lar. Nomer 90 580 45 74.